Eski bo'lmay yubordi biladi. Kelmayapti ekan, yana WhatsAppda gaplashyapman deyapti, ona sher. Kelmayapti deyapti. Hozir Odil. o'ynab o'tiradi. Odil, men senga aytaman. Teshib chiqadi bu. Bu pullar teshib chiqadi bile. Men gaplashyapman. Mana bitta. Sardor yaxshimisiz? Qalaysizlar? Yo'q, qanday ona sher? Odil menga chiq. To'xtab tur. To'xtab tur. Odil mana telefon qildi. Hozir mehmoni bor ekan, manaqa chiqolmayapti. Yo bilmayman, mana turibdi. Odil gapni eshitayotgan senga qo'ttoq bosh. Zaybal qilding, hammani pulni olib aldaverib, inangni sikka bu yoqqa kelgandan kal qo'ttoq bosh. VPN ishlamay qopti, hozir qilyapti-kan. Sardor to'xting. Mana VPN ishlamay qopti, hozir yoqyapti-kan. Aytayaptiki, battle o'ynab o'tiradi-yu. o'chib qopti, o'shani hozir to'g'irlayapman. Yoqaman 5 minutga qolmay. Ayting oppa Sardorga dedi. Mana yoqib turibdi. Hozir Odil eshitayotgan bo'lsang, Akbar akani ham, Amerikada yurgan Toshkentli akani ham hozir men bu yoqqa go'stga olib kelaman. Kimni qanday onam kasal, xotinim kasal deb allab turib pulni olgan bo'lsang, qusasan mana shu yerda turib hammasini. Bu yoqqa kelganda yaxshi WhatsAppdan yozyapti. Yaxshilichaki og'zingga sikaman, yaxshilichaki qo'ttoq bosh bilan muttaham. Keling ekan VPN'ingizni to'g'irlab. Ularga kelyapman. Hozir meni temam qilibdimi? Tema qilmayapti. Ali Farishtaga tashlab bersin. Muttaham biladi, shantaj biladi. Kecha tashlab berganman 1 million. 1 million so'mini Azizxonga tashlab beribdi-yu. Nima uka? Ashna deyapti. Men nima deyapman? 1 million tashlab berdi, qolgani qoldi. Ana mana deb aldab yuribdi-da. Uni hozir men uyga boryapman. Uyga borib shu tashlab olaman 1 million deyapti. Nima deyapti ular? Yana 1 million qolibdi. Uyga borib tashlab shantaj biladi. Debil bile. Chuma chort bile. Qo'ttag'imga pul olasan bular. Sardor, bu yerda menga bermadi. Hozir Sardor bilan urushmaylar, meni kutiga sikay. Ya o'sha kasal onangni onasini sikay. Yo'qki onangni sikay deb olasan. Yo'q, keling. $600 qilsa onangni sikay, yetim. Onangni sikaysan. Onadan kelmay kelenim. Gandon chumo bilan onangni sikay. Hamma alda pulni olasan qo'ttoq bosh. Odil. Birattasini VPN'dan chiqing baqa. Gandoncha bilan Imizjalab biladi. U kutini putini tozalab, misr biladi. Sardor, og'zingga sikaman seni shu. Qo'ttag'im deysan, inangni sikay. Men kim chiqmayapti qo'shi menda. Mana qara, ishonmayapsiz, chiqmayapti mana. Hoji cho'rniga tiqib qo'yibsan-ku. Yo'q, mana ochmayapti. Qani VPN'ingizni ko'rsating, men VPN aytaman sizga. Ya bu birinchisi emasda, onasi daxil keladi. Nima yolg'onchi bo'lar ekan-da bu rostdan ham. Hozir to'xtab turinglar, ushmay. O'chiring, VPN'ni ko'rsating, iPhone bo'lsa. Gando yilda til o'qigan kunlaringiz esda. Ya onangni sikaysan, kimsan men senga yig'lab telefon qilaman. Mana chumo bilan muttaham. Og'zingga qo'ytasan. Hozir bu aka ham og'zingga sikaman Sardor. Ya o'sha kasal onangni sikaysani haromi bilan. Bilmaydi onangni sikaysani. O'rtag'iznikidan chiqing, men aytaman. Birat o'zingizdan onam kasal deb hammani aldab pulni olasan onangni sikaymachi bilan. Pul topga onangni sikay, $600 berib keyin gapir menga. Sani onangiz onadan sen onang nomiga sikay, u tuzalmas onangni sikay seni bilan, invalid. Men VPN aytdim. Ha, VPN mana ko'rsatdim. Onangni sikay bilan, pulimni to'xtab turing, Sardor, VPN aytib oling, to'xtab turing. Menga qarang. Boshqa VPN bering, ko'ring, ashuna bilan. Mana qarang. Mana yana ko'rsating. Yaxshimisiz? Ona sher bo'lib kelmaydi, hayotda kelmaydi, bo'lib tushirib. Ha, kelsa yozaman. Hayotda kelmaydi. Odil. Hayotda kelmaydi.